Alloh bergan ne'matlarim, xizmat beminnatlarim, ko'rib qunar ko'ngillarim, omonmisiz singillarim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nafisa xonim, o'zingiz bo'lasizmi? Ha, Sog'misiz, salomatmisiz go'zalim? Kayfiyatlaringiz ham a'lomi? rahmat. Salomat bo'ling hamisha. Biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Boringizga shukronalar. Avvalambor mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, tavallud kunlar sizga muborak. Rahmat. Kattakon. Hamisha yaqinlar ardog'ida, e'zozda bo'lib yuring. Go'zallik, maftunkorlik sizni hech qachon tark etmasin. Biz Telegram ijtimoiy tarmoqlarda o'z faoliyatini olib borayotgan Yaqin insonimga izhorim tabriklar loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz. Rahmat. Go'zalim, Kattakon. boringizga shukronalar go'zalim. Sizni tabriklab qo'yish maqsadida bizga bog'langan yaqin insoningiz borlar. Ular o'zlarining ajoyib tabriknomalarini, dildan chiqqan haqiqiy dil so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz? Sizni sevib, ardoqlab, hurmat qilib yurguvchi bu yaqinlaringiz kimlar bo'lishi mumkin? Hamma yaqinlarim, ota-onam, singillam, kelinim, kelinoyim bo'lsa. U inson bizning erkatoyimiz, siymolar onajonimizga o'xshaydi. Manimcha yo'q, kelinim bo'lsa kerak. Aka-ukalaringizchi bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Albatta. Akam, Albatta. Akajoningizni, ukajoningizni ismlari? Jahongir, Yo'lbek. Albatta go'zalim. Qalbingiz, mehr muhabbatingiz hech ham adashmadi. Akajoningiz Jonibekjon va albatta ukajoningiz Jahongirjon nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda. Ijozat berasizmi? Go'zal tabriknomalarni akajoningiz, ukajoningiz nomlaridan qabul qilib olasizmi? Albatta. Rahmat sizga ham hurmatingiz, e'tiboringiz uchun. Assalomu alaykum mening tanhoginam. Ko'zlari shahloginam, qoshlari qop-qorayu, sochlari soydekginam. Mening erkatoyim, onamdek mehribonginam. Men seni ushbu muborak kun, tavallud ayyoming, shukronalik kuning, singiljonim, 18 bahoring bilan tabriklayman. Siymolari onajonimga o'xshovchi, muhabbati otajonimga o'xshovchi, qaysarligi parilarga, malaklarga o'xshovchi. Atirgulim, beozorim, ushbu go'zal kunlar senga qutlug' bo'lsin. Chiroyligim yuz bahorni ko'rgin, ilohim baxtimizga sog'u salomat bo'lgin. Sening borliging baxtdir. Uyimizni fayzga, nurga to'ldirib kelishlaring, akajon deya hol so'rashlaring davlatdir. Sendek soliha, oqila, sarishta singlim bor ekan, biz baxtlimiz, biz omadlimiz. Har bir so'zing ma'noli, suxanlaring labbayli, har bir xizmatlaring beminnatli. Sendek singlim bor ekan, Robbimga shukronalar aytamiz. Biz Robbimga rahmatlar aytamiz. Mehribonim, singiljonim, sen uchun Robbimdan faqat yaxshiliklarni so'radik. Yaxshi insonlar, latif ne'matlar ila yuzlashtirsin deya duolar qildik. Madinaga borishlik bizlarga nasib bo'lsin. Hoji onalar, hoji otalar bo'lishlik bizlarga ham nasib qilsin. Farzandlaringning rohatini faqat huzurda ko'rgin. Ularning suyanchdog'i, yelkadoshi, qalqoni bo'lib turgin. Qayerda bo'lma, biz uchun o'zingni asra avayla. Zero biz uchun juda qadrlisan. Senga yaxshi ko'rishligimizni ko'p ayta olmaymiz. Bugun takror aytamiz. Biz seni qalbimizning qo'ri ila yaxshi ko'ramiz. Aytmasamda gohida bir bor, mehrim dilda saqlab yuraman. Bugun aytay, eshiting ming bor, singiljonim, sizni yaxshi ko'raman. Qalbingiz hayot baxsh nurlarga to'lsin, umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt, omad. Mehribonim, singiljonim, tavallud kuningiz bo'lsin muborak. Deya mana shunday ajoyib tabriknomalarni akajoningiz Jonibekjon va albatta ukajoningiz Jahongirjon nomlaridan qabul aylaysiz go'zalim. Rahmat. Kattakon. Qanday tilaklaringiz, shirin so'zlaringiz bor qalbingizda ular uchun? Hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Ilohim. Hammalar. Nima deb o'ylaysiz? Akajonlaringiz, ukajoningiz siymolarida otajoningizni ko'rasizmi siz ham? Albatta. Gapira olmayman. Ularga chiroyli so'zlaringiz bo'lsa, albatta bu suhbatimiz esdalik sifatida muhrlanadi. Hamisha baxtimizga salomat bo'lsin. Ota-onam baxtiga salomat bo'lsin. Boshimiz. Salomat sog'ayib yursin. Rahmat sizga ham. Albatta. Aka-ukalar, opa-singillar, jigarlar o'rnini albatta. Ular ham shunday ta'kidlab o'tdilar.
Jigarlar birinchi o'rinda, singiljonimni o'rnini hech kim bosa olmaydi deb ta'kidlab o'tdilar. Ilohim baxtlaringiz sog' va salomat bo'ling. Xursandchilik kunlaringiz ko'p bo'lsin. Mana shunday mehribon akajonlar, ukajonlar davrasida, yaqinlar davrasida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling go'zalim. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Hasratda qolganda ko'targan ko'nglim, axir sen sog' bo'lsang yashnaydi dilim. So'rayman Tangridan uzoq umringni, onamdek mehribon qadrli singlim. Dunyolarga seni alishgim kelmas, sen yo'q bo'lsang ko'nglim ham hech to'lmas. Yig'lasang yig'laydi akang hech kulmas, onamdek mehribon qadrli singlim. Farishtadek beg'uborim, biroz qaysar beozorim, o'zimni eng erkatoyim, mehribon o'zimni singlim. Ko'zlari munchoqli mohim, so'zlari sehrli borim, bitta-yu bitta yagonam, mehribon o'zimni singlim. Mehrga boyimsan ko'kdagi oyim, singlimni asragan yolg'iz Xudoyim. Jonimga paybandim sensan dunyoyim, onamdek mehribon qadrli singlim. G'amlardan ichimda dardli bir ovoz, sabr va qadrni bilasan esos. Mehribon singlim bor etaman parvoz, onamdek mehribon qadrli singlim. Farishtadek beg'uborim, biroz qaysar beozorim, o'zimni eng erkatoyim, mehribon o'zimni singlim. Ko'zlari munchoqli mohim, so'zlari sehrli borim, bitta-yu bitta yagonam, mehribon o'zimni singlim. Farishtadek beg'uborim, biroz qaysar beozorim, o'zimni eng erkatoyim, mehribon o'zimni singlim. Ko'zlari munchoqli mohim, so'zlari sehrli borim, bitta-yu bitta yagonam, mehribon o'zimni singlim.